Bugün biz palan viloyatdan ekan, palan qishloqdan ekan deb xassatan juda ko'p nomlarni qo'yib yuborayotgan, tiliga yeb berib yuborayotgan insonlarga aytmoqchimiz. Siz boshqa viloyatdan, boshqa qishloqdan deyotgan inson kofirmi, musulmonmi? Musulmon bo'lsa bu so'zni aytishdan ehtiyot bo'ling. Chunki qaysi yurtda, qaysi shaharda, qaysi tilda gapirishlikni Allohning huzurida hech qanday farqi yo'q. Agar arab tilida gapirsa-yu, Iso alayhissalomni xudo desa, uni arabligini foydasi yo'q. Arabdir u. Arab diyorida yashayotgandir. Musulmonlar o'lkasida yashayotgandir. Lekin boshqa bir dinni olsa, uning arabligini foydasi yo'q. Alloh Qur'oni Karimda ana shuning uchun a'udhu billahi minash shaytonir rojim inna akramakum indallohi atqakum. Allohning huzurida sizlarning eng hurmatligingiz taqvodoringizdir. Oqingiz, qorangiz, sarig'ingiz, o'zbegingiz, qozog'ingiz, tojigingiz emas. Taqvodoringiz. Ana shu ma'noda kamsitayotgan, ustidan kulayotgan insonlarga bir karra eslatma. Jannatga kiradimi, siz kiradimi? Alloh biladi. Siz bu gapni aytish bilan bir insonni qalbiga mahzurlik kiritmang. Modomiki musulmon bo'lsangiz, musulmonligingizni qiling. O'zga yurtga bordingiz, bir tasavvur qiling. O'zga yurtga sayr qilgani, safar qilib chiqdingiz. Ularning tili boshqa. Lekin siz borganingizda ular bilan o'sha tilidami, boshqa tildami gaplashsangizda, siz musulmonmisiz desa, ha, alhamdulillah men musulmonman desangiz, darrov haligi inson o'zgaradi. Agar musulmon bo'lsa, nimaga aytadiki, bu ham men dinim deyekan deydi. Bu O'zbekistondan kelibdi demaydi. Musulmon ekan deydi. Sizga boshqacha ehtirom ko'rsatadi. Sizning mushkulotlaringiz bo'lsa, darrov yechib berishga harakat qiladi. Nimaga siz musofirsiz, bu yurtning qonun-qoidasini bilmaysiz. Nima foyda berdi sizga u yerda diningiz? Alloh taolo insonning qalbiga mana shu narsani solib qo'ygan. Hajga boramiz, umraga boramiz. Kafanligimiz, ustimizda kiygan kiyimimiz bitta. Tilimiz boshqa, rangimiz boshqa, lekin bir-birimizga yordam qilamiz. Suv ichaman desa suv olib beramiz, keksani hurmat qilamiz. Nima uchun? Dinimiz bitta, Robbimiz bitta, kitobimiz bitta. Ana shu narsaga Alloh taolo sizni targ'ib qiladi.